Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Bugun 2021 yili 5-oyning 14-kuni juma. Hammamizniki xabarda bo'lgandek tunugun bizniki ulug' ro'za hayitimiz bo'ldi. Oldi bilan hamma qarindoshlarniki ro'za hayitiga muborak bo'lsin. Bugun yana azroqcha uchurlarni yetkazib qo'yib chiqishim. Bu haftadagi eng chong xabar tunugun yani 5-oyning 13-kuni Xitoylardan chiqqan Xitoylar o'rlashtirgan faoliyatlar bo'ldi. Bu faoliyatning birisi Qashqa Etka masjidiniki oldidagi samo usuli, yana birisi Urumchi No'g'ay masjidining oldidagi faoliyat. Xitoylar dunyoniki ko'zini bo'yash uchun e'lonlangan mushta faoliyatlarni o'rlashtirdi. Ben bu dastlabki videoni ko'rgandan keyin men bilan ish qiladigan ba'zi tanishlarimdan so'rab, bir aniqlab baxsanglar bu ish qanday ishdi deb ashta qilgan qilsam, ular aniqlab baxdi. Qashqa Yetka masjidiniki oldidagi ishni Xitoylar maxsus tashkilotda bu qatim qanday tashkilotda desanglar, hozir Qashqa shahar ichida Uyg'urlarniki soni intayin oz. U nima Yetka masjidini oldiga berib samo usuli o'ynag'idek yoshlar bo'libmi? Ancha tepilmaydi. Ashta boshqa Xitoy hukumati har bir kentga 10 dan odam tepish vazifasini tushirib, 10 dan odamni tepib, ularga uxmaydiganlarga samo usulini o'gitib, ashta mashq qildirib, andan keyin tunugun 13-slar Qashqa shahardagi Yetka masjidining oldida ularni usul solib ashta qilibdi. Endi bu qatimki bu usulni burun qilib olsa, men deb tushunib turdi. Usul o'ynayotgan xalq rahat emas. O'zininki kalısini o'tmagan bu bir o'yin bo'lganligi uchun qarasangiz o'ynagan usullari qat'iy putqo'l qamlashmagan, tabiiy emas yoki odamlar qo'shila emas. Ashta bir holatga chiqibdi. Ondan keyin buniki sal igizroq tatgan ko'rinishim bor ekan, men ularning hammasini tepib Twitterga chiqarib qo'ydim. Bu ishning nima ekanligini yozib, bu ish amaliyotda Xitoylar dunyoni ko'zini bo'yayman deb qilgan narsa bu. Shaxsan mening his qilishimcha bu bizga bir foydali narsa bo'ldi. Men inglizcha bir qism mazmunlarni yozib, buniki Xitoyning o'yin ekanligi dunyoni aldash uchun qilgan. Ondan keyin bu kishilarniki ashtaq bir kentga bir yezga 5-10 dan son tushirib tayyorlab qilgan ish ekanligi chiqardim. Ondan keyin burunqi shu so'rinda o'ynalgan samo usulniki ko'rinishlarini chiqarib qo'ydim. Yetliq namoz o'qigan vaqtlar ko'rinishlarini. Shunga hozir Xitoyni biroz bildiganlar uchun bu Xitoyniki haqiqiy abdi besharsini ko'rib oladigan bir fursat bo'ldi. Endi Xitoy tarafda turib kelayotgan davlat va xalqlar bor. Masalan, Pokiston, Saudiya Arabiston degandek. Ularga nima qilishimizning qat'iy nazar ularga baribir endi. Ularni mundaq bir ishga videoning chiqishi bilan yoki biz unga radiya berishimiz bilan ularni biz o'zgartirmaymiz. Bu yerdagi muhim narsa g'arb allarniki hukumatlari va xalqlar. Bular muhimroq. Ular uchun menimcha bu bir bizga foydali bir faoliyat bo'ldi deb o'ylayman. Twitterga chiqarib qo'ydim. Tushgan inkoslarni ayt yaxshi. Burungi videolarni qo'shib degandek. Ko'rib olsanglar bo'ladi. Ben Twitter'niki ulanmasını Facebook'um çıkarıp koydum. Bir qancha WhatsApp toplarımı yolladım. Gerçi sizinki telefonunuzda yoki kompüterinizde Facebook'un kaçılmagan yoki Twitter'ın kaçılmagan bolsanız mı? Anı çekseniz torbette de içileverdi yine körelaysiz. Şuna kızgıdan kardeşler ko'rib baksı buludu. Ondan keyin bu qatimki kulkilik ishniki yana birisi Urumchidagi No'g'ay masjidiniki oldida bo'lgan faoliyat. Aslida ro'zatni musulmon xalq ataganda yetliq namozni o'qish bilan boshlaydi. Uyg'urlarmi tarixdan buyon ashta yashab kelgan. Bu qatim Urumchidagi No'g'ay masjidining oldida Xitoyniki bayroq chiqarish marosimi bo'ldi. Davlat marshini qo'yib berib kanal orqali ashta bir faoliyat topdan aytdi, kulkili endi. Bularni men Twitterga chiqarib qo'ydim. Bu haftadagi yana bir cho'ng xabar 12-may kuni BDT tarafidan ochilgan bir xalqaro Uyg'ur masalasi
üstüde mülayize ep bardigan bir yig'in bo'ldi. Bu bir tor yig'ini, xalqaro tor yig'ini. Bu yig'inga dunyo bo'yicha 50 dan ortiq davlatlar qatnashibdi. Xitoy bu yig'indan burun xil tashviq qilgan. Dunyodagi boshqa ellarni qatnashmanglar. Bu UN'ning qilayotgan xato ishi, burunlangan ish, amaliyot unday emas deb xil tashviqotlarni qilgan. Ashta bo'lsa-mu 50 dan ko'p odamlar, 50 dan ko'p davlatlar qatnashibdi. Külüklik yeri Xitaylar başkanı qatnashmanglar deb o'zi vakil vatib qatnashibdi, vatib emas, endi to'rda qatnashibdi bu yig'inga. Bu yig'inda bizniki Javahar Ilhom singlimiz uzun vaqt, ko'p vaqt beribdi, so'zlabdi. Andan keyin boshqa dunyo huquqidagi vakillardan Dolqin Aysa qatorli qarindoshlarimiz qatnashibdi bu yig'inga. Endi alaknash davlatlar qatnashib, ko'p davlatlarning vakillari fikr qilibdi. Bu qitimki Muşu yig'inda so'zlagan Turkiya vakiliniki gapimi burungi har qanday vaqtga qaraganda biroz yaxshi deb angladim. Biroz ilgirlash bo'ldi deb. Ondan keyin yana bir diqqat qiladigan nuqta Xitoyniki vakiliga 2 minut vaqt beribdi ekan. Bu Xitoy yerda biroz norozilik bildirib, menga jaraq vaqt kerakdi, u bu deb norozilik bildirib, endi gapini boshlab, gapiniki eng beshida nima bu Amerika'daki bir general bo'lgan odam bor. Wilkerson deb, uniki 2018-yilda so'zlagan bir nutqi bor. Men uni o'tgan yil 9-oyda keyin Twitter'larga chiqarib, qarindoshlarga tarqatgan. O'zimniki YouTube kanalimga qo'yib qo'ygan bu kishiniki Xitoyni ichki jihatdan muqimsizlashtirish jihatda Uyg'urlarning qanday foydalanishi haqidagi ba'zi fikrlarni o'tirib qo'ygan bu videoda. Men izchil turda Xitoyniki shu 2017-yildan boshlab shu urushga qatnashib Xitoy bilan urusha oladigan Uyg'ur yoshlarniki hammasini yo'q qilib etishidagi bir sabab shu Xitoyniki andishisi. Amerikalar Xitoy urushib qolsa, bu Uyg'urlar Amerika bilan bir taraf turib Xitoy bilan urushadi degan andishisi deb kelgan. Bu gapimni madam bir isbotladi. Undan keyin Xitoy mushqitim Muşu videoni BDT'nin şu yığında qo'yib berdi. Aşıdanın degan gaplarni. Ko'rdinglarmi? Bu Amerika Xitoy ustida izchil turda suiqasdga shug'ullanib keldi. Mana ko'rdinglarmi? Uyg'urlarni bular ichki jihatdan qo'zg'atib, boshlab bizga qarshi qo'ymoqchi bo'ldi deb shu narsani qo'yib berdi. Albatta, yaqinda bu vaqtda bir qism paranglar bo'lgan. Bo'lgandan keyin Amerika ovozi radiosiniki inglizcha bo'limi mening bilishimcha daha yakında şikayetlerin aldıda. Bu adam bilen sohbet ötküzüp bunun neymiş şikayetlerini soragan. Bu adam üzerindeki düşüncesini belgen bu vakti. Bu adamın degini bu bir kandakta Amerika'daki siyaseti ya ki hazır kullanılan tedbir emez. Ama şu Afganistan'dan Amerika'daki askerlerden açık gidiş meselesi de minik otur koygan bir kança tekliflerim dedi. Bu bir teklif, göz karışım, o fikrim. O kandakta Amerika'daki tedbirge vekili kılmaydı da açta bir düşünce belgen. Ma numussuz Xitaylar Muşini bu qatim yine açıqıp xalqara BDT'nin yig'iniga shuni ko'rsatib, shu orqali Amerikaniki Uyg'urlar qilayotgan yordami, qo'llashini yo'q chiqarish, uni innovatsiya qilish jihatda biroz tirishib ko'rsatmoqda. Shu bunda o'ylab qolsanglar intayin kulkulik. Hozir g'arb ellari Xitoy hokimiyatiniki qandaq bir hokimiyat ekanligini obdan tunib yetdi. Davomliq ularning tushunchasi cho'nqilishyapti hozir. Şuna Xitoyniki mandat tashviqotlar ularga ta'sir qilmaydi. Lekin bu Xitoy bek numussiz bo'lg'achqa, bir odamniki bir yig'inda 2018-yilda degan o'ziniki bir ko'z qarashi fikri taklifini olib, BDT'ning yig'inida ko'rsatib, buni Amerikaniki qo'llanayotgan tadbir degandek shaklda ko'rsatib bitaprishan qilyotdi. Uni ko'rpasanlar bo'ladi. Bu BDT'niki bu qatimki tor yig'iniki butun ko'rinishi torda bor. Xitoy vakilining so'ziga yeri 1 minut, 1 soat 5 minutlik yerdan başında ekan. Men bu videoni asla chiqarib qo'yay, uning ishini qiziqadigan qarindoshlar ko'rib olsanglar bo'ladi. Xitoy nima debdi shu yig'inda. Bu yig'in maxsus BDT'ning bu yig'ini maxsus Uyg'ur masalasini muzokara qiladigan bir yig'in. Shunga bu bir muhim ahamiyatga ega. Endi mush yig'inda Amerika'niki BDT'deki vekiliniki degan gapim biz uchun bir foydali gap bo'ldi. Greenfield xonimniki degan gapi. U xonim deydi, biz Xitoy hukumatining
insoniyatga qaratgan jinoyati, insoniyat ustidan yurgizgan jinoyati va Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini to'xtatmoqchilik biz Xitoyga qarshi o'tir chiqib so'zlashni to'xtatmaymiz deb dedi bu ayol. Amerika'nınki BDT'deki vekili bir Kartallık hanım aşağı dedi bu mu naydı küçük gependi. Demekçi Amerika şu Xitay Uygurlarga qaratgan irqiy qirg'inchilikni to'xtatmoqchilik Amerika hukumati Uygurlarla birga turdi, Uygurlarni qo'llaydi, yordam qiladi degan gap endi. Shunga bu naydi cho'ng ahamiyatga ega. Bu hafta içinde bo'lgan üçüncü bir cho'ng ish Xitoy demokratik faoliyatchisi Wei Jingsing'niki masalasi bo'ldi. 4-ayning 25-kuni bir xalqaro to'r yig'ini bo'lgan Uyg'ur Xitoy dialogi ne xarakter qilgan bir to'r yig'ini endi. Bu yig'inga xilji qadamda qatnashib ekan. Buning ichida Dunyo Uyg'ur qurultiyidan Dolqin Aysa qarindishimiz bor. Ondan keyin Xitoy Umar Qanat bor. Anikin Xitoy vakillaridan Wei Jingsing bor endi. 4-ayning 15-kuni bo'lgan yig'in. Yaqinda Wei Jingsing Twitterga bir qism oqaqidan bir narsani choplab, nihoyatda zaharxandlik gaplarni qildi Uyg'urlarga qarshi. Uyg'urlarni qarlaydigan, Uyg'urlarni Xitoy Kompartiya hokimiyatidan bir o'rin qo'ydigan, anikin 5-yil voqeasidagi ishlarni burmalaydigan, undan keyin nurg'un amaliyotlarni burmalaydigan, ashta bir rezil gaplarni qildi. Qolgandan keyin bir qism hissiyatchan qarindoshlarimiz o'tirib chiqib bu ishlarni muzokara qilib, shundan tang Dunyo Uyg'ur qurultayig'ini biroz hujum qildi. Dolqin Aysa qatorli qarindoshlarga ayo. Shunaqa biroz farang bo'lib ketdi. Men bu to'g'riliq bir ishga qizga qilib dedim. Aslida hozir biroz pastlab qolgan bu ish. Ashtaq bo'lsin. Yaqindagi Xitoylar intayin ko'p o'yin o'ynayotdi. Bu o'yin xalqaro sahnada bor. Masalan, hozir ko'ryapsizlar Isroil bilan Falastin o'tirsida bir urush portlashdek bir ahvollar bo'lib ketdi. İran'daki Amerika'ya qaratgan hujumi, mushlarning hammasi aqsa Xitoy bor. Xitoy dunyoniki diqqatini boshqa yoqqa burab, Uyg'ur masalasi va Xitoyning ichidagi boshqa masalalar, Hong Kong masalasi, ashlarga cho'listamaydigan qilib qo'yish uchun to'xtamay u bu ishlarni qilyotdi. Xalqaro sahnada ashni qilyotdi. Ma Wei Jingsing'niki qilyotgani menda isbot yo'q. Wei Jingsing'mi Xitoy hukumati bilan til birib turgan ahvol bormi yo'q. Lekin ma'ning degan gaplar intayin ashaddiy. Lekin bundan boshqa Uyg'urlar ichiga ziddiyatlayotgan ahvollar intayin og'ir. Xitoyniki hozir bu to'g'ri to'xtalmayman. Lekin bu Wei Jingsing'ning masalasi kelgan chog'da biz bir narsani aslidan chiqarmasak bo'ldi. O'tgan haftada men so'zladim, Xitoy hokimiyati ag'darilishi mumkin. Bir qancha yil ichida. Bir qism kishilar 2023-yilniki atrofga o'tmaydi deydi. 2 yilning bakbosin 2 yil umr ko'rdi deydi. Mushtaq ishlarda chet eldagi Xitoy demokratchilarininki roli bormi desa ozroq bor. Lekin hal qiluvchi rol yo'q bularniki. Hal qiluvchi rol yo'q. Undan keyin Xitoy Kompartiya hokimiyati ag'darilib ketgan taqdirdami, chet eldagi Xitoy demokratchilariniki berib, Xitoy hokimiyatidagi huquqni qo'lga olib, Xitoy davlatini mangdirish imkoniyati yo'q hozircha. Bu bir masala, bu bir omil. Biz qo'limizdan chiqarmasligimiz kerak buni. Yana bir omil, mening bilishimcha, Wei Jingsing hozir Xitoy demokratchilarining ichida biroz yolg'iz qolgan kishi bu. Ta'sir bunaqadek emas. Amerika hukumatidan pul olib jinni qilyotdi bu. Lekin ta'sir bunaqadek emas. Qolgan Xitoy demokratchilaridan biroz olib qolgan odam bu. Ashta bo'g'ashqa bu odamniki mayli Xitoy hokimiyatini ag'darishda bo'lsin, yoki ag'darayotgandan keyingi Xitoy hokimiyati ag'darilib ketgandan keyingi ishlarda bo'lsin, roli unda cho'ng bo'lishi notayin. Endi mening bu yerda demoqchi bo'lganim, mushundaq bir qiymati cho'ng emas odamniki deb qo'ygan gapiga hammamiz hurra deb uni tutishib kelsak bo'lmaydi. Bizniki diqqatimiz, ko'zimiz davomli o'zimizning boshiga kelgan balo-ofat, o'zimizning boshiga kelgan fojia, vatanda o'lib ketib qolgan xalqni tarafdan turish kerak. Boshqa narsalar agar nayti hal qilg'uch intayin muhim bo'lmasa, uningga vaqtimizni isrof qilmaylik. Bo'libmi, Uyg'urlarchida faoliyat olib berayotgan, kecha kunduz tirishayotgan qarindoshlarga mushta ishlarni bahona qilib hujum qildigan, ularga zarba berdigan, til ahonat qildigan qilmaylik. Bu jihatda bak diqqat qilaylik. Albatta men degandek, hozir Uyg'urlarniki ichiga to'xtamay bo'g'inchik savatgan, qalamqancha chiqib Uyg'urlarchida qalamqancha chiqayotgan Xitoy odamlari bor.
ular uchun har bir ish mushtaq bir hodisa cho'ng fursat bular uchun. Uyg'urlarni qalamqon qildiganga. Shunga biz har vaqt o'sha turishimiz kerak. Men nima ish qilyapman? Men nima deyapman? Buniki bizniki o'zimizning davoyisiga qanchalik foydasi bor degan narsalarni qattiq asdan chiqarmasligimiz kerak. Yana bir uqum bor. Kimlar bizning do'stimiz, kimlar bizning dushmanimiz deb. Men bir yilning oldida bu haqda bir parcha maqola yozgan. Men uni ulanishini chiqarib qo'yaymi shu videoning ostiga. O'qib beqinglar. Bu kimlar bizning dushmanimiz, kimlar bizning do'stimiz degan uqum, tushuncha qo'limizda har vaqt aydin bo'lishi kerak. Agar undaq bo'lmasa, asallam Xitoylarniki odam xalqsi tushib qolamiz. Endi Vijinsindek odamlar bilan biz tepishib, uni dushman qatoriga kirgizib deb ashta qilsak, to'g'rimi, bulamdi degan savol tug'ilishi mumkin. Menimcha Vijinsindagi hozirgi bayrog'imi Xitoy Kompartiya hokimiyatini ag'dirib o'tish. Ashta bo'g'ashqa albatta men degandek buning bu qilgan gaplari bu narsalarniki Uyg'ur davosi bo'lgan zini unjular cho'ng emas. Hal qiluvchi rol o'ynay olmaydi. Ashta bo'g'aliq uchun aldirab bir odamni o'zimizniki dushmani sifiga tiqvatmaydi. Agar ularni qotgan ishiniki bizniki Uyg'ur davosiga ozroq foydasi bo'lsa, uni qo'yib turgan yaxshi. Mao Zedong ayni vaqtda bu masalaga intan jiddiy qarab, kimlar bizning dushmanimiz, kimlar bizning do'stimiz deb. Shu Kuomintang hukumatini ag'dirib o'tishda o'ziga foydali bo'lgan hamma kuchlardan foydalanib, hammasi bilan birlikda tuzib, ashta qilib oxiri hokimiyatni qo'lga olgan. Uyg'urlar biz kichikroq millat, dunyoniki cho'ng boshqa millatlar sezdigan chog'da. Aniki ojiz biz. Ashta bo'g'ashqa imkon bor dushmanimizni cho'ngaytib o'tmayli, ko'paytib o'tmayli. Agar bizga foydasi tegadigan odamlar bo'lsa, hech bo'lmaganda chaqilmayli ularga. Boshqa qanchamiz taqattuqqa qilib qo'ysa qilaversin, lekin bu qilayotgan asos ishi Uyg'ur davosiga foydali bo'lsa, bizmi ulardan foydalanish, birlikda tuzish tarafdori bo'lsak bo'ladi. O'zimizniki masalasini hal qilmoqchilik. Biz keyin erkinlik chiqsak, u joyda tutadigan yo'limiz boshqacharoq bo'ladi. Xuddi Mao Zedongga o'xshash mumkin. Burun do'st qilgan nurg'un odamlarning keyin hammasini yo'qotdi bu Mao Zedong va uning hukumatı. Shunga bu jihatda biroz aqlliroq bo'lganimiz yaxshi. Mushuni deb qo'ygim keldi. Ondan keyin mushunga munosabatlik yana bir gap, yaqinda men ba'zi bir sonlarni ko'rdim. Hozir Xitoy hokimiyati chet eldagi tashviqot ishlari, chet eldagi faoliyatchilarni bijit qilish, ularning ishlariga buzg'unchilik qilish, mushak ishlarga nihoyatda ko'p pul ajratayotdi. Faqat Amerikaga ham ajratgan puli Xitoyniki, shu tashviqot ishlariga 2016-yili ajratgan puli $10 million ekan, Amerikaga ham ekan. O'tgan yil 2020-yili 63 millionga beribdi. 63 million dollarga. Buningdan Xitoyniki hozirgi shu tashviqot ishlari va chet eldagi o'ziga qarshi kuchlarga taqobil turish jihatda qanchalik xarajat ajratib tirishayotganligini ko'rsatadi. Mening bu gapni deb qo'yishimdagi sabab qarindoshlar sezgir hushyor bo'layli. Xitoyning odam xalqi tushib qolmayli. Bu haftadagi yana bir cho'ng xabar Xitoyniki yaqinda shu osmonga olam ushqurlarini chiqaradigan raketasiniki parchalari yer shariga qaytib tushdi. Bu Hindiston dengiziga tushibdi bir qism narsalar. Bu dunyoda xili cho'ng g'ulg'ula qo'zg'atdi. Amerikada shu NASA'mı bunga intayin qattiq norozilik bildirdi. NASA ish qilgan vaqtida osmonga olam ushquri bu narsani chiqarmoqchi bo'lsa, u narsani chiqarib bo'lgandan keyin shuni chiqarishga ishlatgan raketaning parchalari nega tushdi? Buning hammasini oldin hisoblab, kontrol qilib, odam yo'q, boshqalarga zaxm etmaydigan bir yerlarga tushirgizdi. Ko'pincha vaqtda dengizga odam yo'q yerlarga tushirgizdi. Amerika shunday qildi. Lekin Xitoy bu qitim intayin beparvolik bilan narsani osmonga etib, nega tushmaydi deb qarab o'tirgan. Ashta boshqa odamlar bor yerlarga xil yiqiyaga tushibdi Hindiston dengizining Bulupmu yerga tushib bo'lg'uchilik dunyoni bir cho'ng andishiga sababli Xitoy hukumati.
Aşta boğaçqa bu işqi nisbeten nasam narazılıq bildirdi. Endi biz obdan bilimiz Xitayniki bunda aşağıda ne kadar meselesiz ekanligini. Ular qandaqdır başqalarını o'ylab qo'ymaydi har qandaq sharoitda. Ma ishimiz shularniki birisi, lekin yaqinda jiq gaplar chiqib ketdi. Shunga buni mishtir deb qo'ydim. Endi yana bir cho'ng xabar sizlarga bergan deydigan. Bundan bir ay burun, shu Ramazon oyi boshlanishidan burun men Turkiyadagi Uyg'ur Yar fondiga biz Uyg'ur Project fondidan Uyg'ur Yar fondiga Uyg'ur o'quvchilarniki o'qish yordam puli yoki o'qish mukofoti puli uchun iyani to'plash ishini boshlagan. O ish tamomlandi. Bugun o chaqiriqni Facebookdan to'xtatib qo'ydim. Hozir bu yerdan pul iyani qila olmaydi. Bu qitimki bu ishniki natijasi intayin yaxshi bo'ldi. Aslida $15,000 nishon qilib boshlagan bu ishni. Hozirga qadar bugunga qadar yig'ilgan pul $31,000, $31,700 ko'proq pul yig'ildi. Bunun ichida Facebookda yig'ilgan pul 16,500. Bir qarindishimiz eng oxirida azroq pul yon qilib buni saqmasak 16,500 qilib qo'ydi. Sizga ko'p rahmat. Ondan keyin Uyg'ur Project fondiniki tor beti va PayPal hisobidan kirgan pul 5,100. Ondan keyin Uyg'ur Project fondiniki Turkiyadagi vakiliga berilgan pul. Ko'pinchisi Turkiyadan berilgan, boshqa davlatlardan berilganlarmi bor, Turkiyaga tunushtirish orqali O'rta Osiyodan yo'q. U yerdan kirgan pul 7,100 dan ko'proq. Ondan keyin Yevropadagi bir qarindishimiz shu xalqaro saxovat bir tashkiloti orqali Uyg'ur Project fondiniki bank hisobiga $500 pul qo'ydi. Pulga nega ishlatdi degan yerga aniq yozib qo'yibdi. Turkiyadagi Uyg'ur o'qish mukofoti pulga ishlatilsin deb. Şuna bu pulun şulağı tava. Ondan keyin Yevropadan $476 kirdi. 400 euro menimce hesabımda şu $476 bo'ldi ekan. Bu bizniki Yevropadagi vakillarimizga kirdi. Ondan keyin Amerikadagi aniki Yaponiyadagi bir qism qarindoshlar pulni bevosita menga aytibdi. Ular o'tgan pulmi $2,030 ko'proq pul kirdi. Ashta qilib hammani qo'shsak $31,700 ko'proq pul kirdi bu qatam. Demak, bizning asli nishonimiz birasa qatlandi. Buning ichida men hozir pul yoni qilganlarning soni 160 dan oshdi. Meniki hisobimda 160 odamdan oshdi. Kirgan pul $31,700. Ondan keyin sizlarga nimadan ozroqcha deb qo'yay. Buning ichida ajoyib ta'sirlik ahvoli bor, odam ta'sirlantiradigan. Masalanga shu PayPal orqali kirgan pullar ichida $1,000, $500 yani qolgan qarindoshlardan nechtasi bor. Ondan keyin Amerikada bir qo'shkizak bolalarimiz bor, 5 yoshmi, 6 yoshmi ular yaşınaydı küçük 5-6 yaş. Ular yaqında pranik pechinan yasab torda tuqqalaga setib asosiyatın. Ashta qilib yurib $1,300 pul yig'ib ekan. Shu pulni Turkiyadagi shu qiyinchilik va o'quvchilar ishlatiladi deb bizga berdi. Bu pul abak pulning ichida 5-6 yoshlik qo'shkizak qizlar, kichik qizlarning qog'ashi bor. Ota-onasi yordam berdi albatta. Shunga inson Allah bergen kabiliyetin paylanıp tirişsa acayip işlerini kılalaydı. Şuna işte kılmayvatkan, Allah bergen kabiliyetini işletmevatkan, meni bak, bana yerden be, bu mesela ölümen de türevatkan qarindoshlar için bana bir ilham bola. Ben şuna tilgip koyum geldi. Ondan keyin Türkiye'ye bevosita kelgan pullar ichida 8,000 lira, 8,030 lira, 500 lira, 400 lira degandek 4,000 lira aştaq pullar bor. Men o'qigan bir qarindoshimiz bor. O'ziniki 4 bolasi var, intayin qiyin ahvolda millat uchun ish qilayotgan. O'ziniki oylik
uy ijarasini to'lashdan qiynalıyotgan bir aile bu. Ben bundan bilaman. Şu singlimizmi yana 150 lirani iyani qildi. Mishqatdan qishlaga. Acayip adamni ta'sirlandirdi. Yevropadami necha qarindoshlar men bilaman yesh cho'ng. Xili yesh cho'ng ancha muqim kirimim yo'q. Açtaq turibmi 300 euro, 500 dollar degandek pullarni iyani qildi. Acayip ta'sirli ahvollar bu. Konkretni ishlardan yeni başqa pullarmı var? Uyghur Project Fondu'na, biraz Uyghur Project Fondu'na birleşen pullar. Onu iyani qilgan qarindoshlar tilga masxini o'tirib qo'ygan, shunga men bu tilga olmayman. Ashta ahvollarmi bor. Ishqilib men bu qitim millatdan texmi umidlandim. Burunqi har qandaq iyan to'plashlarga qaragan chaqda bu qitimqi iyan to'plashning natijasi texmi yaxshi bo'ldi. Shuningdan hozir millat shu o'zimizni chet eldagi Uyg'ur qarindoshlar o'zimizni ma'rif yoshlarni tarbiyalash orqali qutuldirish ishiga naqadar ko'ngil bo'layotganligini his qildim bu qatim. Bo'libmi menga ayrim telefon, ayrim uchur, ovozli uchur yoki yozilma uchur ko'p keldi. Menga madad beradigan Uyg'ur Project Fondini qo'llaydigan narsalar. Shuningdan biz buni ko'p ro'y uzuq oldik. Men o'zimning atrofidagi do'stlarimga Uyg'ur Project Fondiniki kadrlari va men bilan ish qilayotgan ziyonlarga qayta da'vataman. Hozir millat chet eldagi qarindoshlarimiz bizdan cho'ng umid kutyapti. Shunga bundan keyin texmi yaxshi proyektlarni qilishga tirishaylik degan gaplarni ta'kidlab keldim. Men sizlarga deydigan gapim shu. Meniki bir umidim agar pul bor bo'lsa chet elda yana Uyg'urlikni chet elda saqlab qolish jihatda qil bo'lgan qanday ishlar bor. Mushat izinib boqsanglar. İzlenib yaxshi ideya topa olsanglar, qo'rqmaydinglar bizga, menga. Uniki amalni qila olamiz. Agar raslam o'rinli ish, ahamiyati bor ish, qimmatli ish bo'lsa, uniki iqtisodiy masalalarni hal qila olamiz. Shunga men butun hamma qarindoshlarni bu jihatda o'ynashga chaqiraman. Ko'p ta'kidlab kelyapman. Uyghur Project Fondi bütün Uyg'urlarga tava. U qandaqda u tashkilotga, bu tashkilotga yoki menga tava narsa emas. Biz faqat millat uchun deb o'tirib chiqqan. Bizniki hamma kadrlarimiz haqsiz ishlaydi. Bizniki o'zimizning chiqimi yo'q, hech qandaq. Kirgan pullarning hammasini millat uchun xarjlaymiz. Shunga yangi ideya bo'lsa o'tirib qo'yinglar. Agar jiroq pul ketadigan ishlar bo'lib qolsa-mu, uni Xudoyim bilsa hal qilib bo'ladi. Lekin yangi ideyani o'tirib qo'yish pek muhim. Bu jihatda bundan keyin hammamiz o'rtaq tirishsak. Endi men izchil deb kelayotgan yana bir ish bizniki Uyg'ur Project Fondiniki xarakteri saxovat ishlari va ta'lim tarbiya. Biz buning sirtida ishlarni qila olmaymiz. Bo'libmi men bilan aloqa qilishayotgan qarindoshlar bor. Uyning ijarasini to'layolmagan yoki o'qish pulini to'layolmagan yoki kasal bo'lib davolanmagan degandek. Uyg'ur Project Fondining pulini biz bundan ishlar xarjlayolmaymiz. Bizning xarakterimiz uygun kelmaydi. Shunga bu qarindoshlardan kechirim so'rayman. Ashta qarindoshlar bilan aloqalashgan chaqda shu jihatda yordam qila oladigan o'rinlarni tunishtirib qo'ydim. Bu kun yana aloqalashib qo'yinglar deb. Lekin Uyg'ur Project Fondining o'zi anda ishlar yordam qila olmaymiz. Buni biz tizimlatgan chaqda aniq nishon bilan tizimlatgan. Biz uning sirti ish qilsak, biz o'zimiz baloga qolamiz Amerikaniki qonuni bo'yicha. Shunga bu ishni deb qo'ygim keldi. Eng oxirida deydigan bir ish bu hafta vatandan kelgan uchurlar ko'p uchurlar keldi. Bu uchurlarni ta'minlagan qarindoshlarning hammasiga chin ko'nglimdan rahmat aytaman. Uyg'ur axborot markaziniki videosida onlayndan qolgan uchurlarni men bu yerda tafsillab o'tirmayman. Bo'lsa bundan keyin hozir vatandagi ahvollar to'g'riliq yangi uchurni elish intayin qiynashib ketdi. Agar imkoniyati bor qarindoshlar birat o'zini aloqalashib vatandagilar bilan yangi uchurlarga erishib, agar qo'lingizga yangi uchurlar kelib qolsa, uni menga yetkazib bergan bo'lsanglar. Men Twitterda izchil tashviqot qilib kelyapman. Har kunisi yangi narsa chiqaraman. Bu vatandagi qilayotgan yangi uchurlar haqida. Ingliz dunyosi xabar topsin deb. Garchi meniki chiqagan uchurlarimni mag'arbning medialari aynan ishlatmaydi. Uniki g'arbniki muxbirlik o'lchami bo'yicha o'lchamlarga yetmaganlik uchun ishlatilmaydi. Lekin
bu kishilarga yipuchi bo'ladi. Men bu yerda qarindoshlar deb qo'ydigan bir narsa bor. Meniki shu uchlarni taqitishimda xil nurg'un narsalar bor, xil men tavakkulchilik qilyapman. O'zimning saytiga uyg'un kelmaydigan, men Amerikada bak muhimiyat ishlayman, ashta bo'lsa-mu o'tirib chiqaryapman. Sababi nima desa, Xitoy Uyg'urlarga oid hamma uchlarni cheklayapti. Dahi ben tünögümü yazdım, adamın pek eşindirdiğini. Bugünkü günde, ötkenki bir haftanın içinde, Garip'ten çıkan nurgun medyalarda Xitoy hükümeti 1 milyondak Uyg'urni silab qo'ydi degan gapni dedi, yayınlamda vatıdı. Bu gap aslida 2018-yilda birinchi oyda chiqqan. Birinchi bo'lib 1 milyondak Uyg'ur silandi degan gapni. Uning manbasi mentim. Aslında men degan shu chaqda, shu matbuot o'rniga. Lekin hozir 3 yildan ko'proq vaqt o'tib ketdi. Bizning vatandagi turma lagerlarning soni nechasi qatlanib ketdi undan ekan. G'arb ellari hozir mana shunday deyapti. Bizniki bir qism Uyg'ur faoliyatchilarimiz gaplarni mendek o'tirib qo'yolmaydi. Ularning cheklimasi bor. O'ziniki ishlatgan xizmat o'rni bu yerlarda cheklimasi bor. Ular yoki ba'zanlar o'ziniki obro'yini saqlash uchun bo'lsa-mu bu undaq o'tirib qo'ymaydi. Qo'ymaydiganlarmi bor, uni bilmayman. Bo'libmi g'arbning kishilarining ichida o'sha odamlar bor. O'zining obro'yini saqlash uchun haq gapni demaydigan kishilar bor. Men ko'rishgan odamlarla paranglashgan, hukumat. Lekin menga undaq obro'y o'rin undan narsalar kerak emas. Men millatniki beshik kelgan kun nim bo'lsa, shuni deyapman. Hozir menga bir yerda saqchi o'rinda kelgan son 2014-yildan keyin sunib ketgan, yo'qolib ketgan o'g'lan soni 9 millionga bordi degan. Buni izchil deyapman. Tunugimni Twitterga chiqardim bu gapni. G'aribliklarni sizlar 1 milliondak Uyg'urlar sulandi degan gapni to'xtatinglar. Biraz emniyetga uyg'roq gap qilinglar deb. Emniyatda vatanga berib tekshirsa bu ishlarniki hammasi aydin bo'ladi. Agar menga birasi bu haqda norozi bo'ldisa, men deyman, unda bo'lsa vatanga berib tekshir. Deyman boshqa gapni. Berib tekshirgin. Men deganim yolg'on bo'lishi mumkin. Agar rostligini isbotlayman, rost ahvolning qosligini tep chiqaman desang, sen vatanga berib chaqtirsan bir tekshirib boq. Deyman men. Xitoy tekshirib qo'ymayapti. Ashta ahvol bo'lganligi uchun. Lekin Uyg'urlarga kelgan ziyon, kelayotgan ziyon to'xtamaydi, aslimaydi. Hamma ishlar burunqidek menyapti hozir. Shunga yaqinda chet ellik Uyg'urlar ichida bir qism o'zgarishlar bor. Dastlabda 2014-yili Jungo Khoshoyan, Jungo akademiyasida ishlaydigan bir pishqadam ustoz, bir o'quvchilar ko'rishgan vaqtida Xitoyniki Uyg'urlardagi planni deb ekan. Deb shu gapni degan vaqtida titrab yig'lab ketdik 2014-yili. Keyin o'quvchi menga degan, "Mana ish bor ekan" deb. 2014-yili faraz qilib olsanglar, hech kim hozirgidek ahvollarni buldig'ini faraz qilib boqqan emas. Men shu gapni olgan chaqda men anchalik ishinib ketmagan. Mana ish bo'lamdiganda deb. Keyin ko'rdik. Azaplandık, yığıldık. Hazır endilki bir kısım kişilerde xuddi bir künüp qalgandek ashta holatni ko'ryapman men. Endi chet ellik Uyg'urlar uchun agar xushal yashay olsak, xushal yashash bu bek zarur. Biz uzunroq umr ko'rishimiz kerak. Hozirgi davoni uzunroq olib berish uchun. Vatandaşlarning davosini uzunroq qilish uchun uzunroq yashashimiz kerak. Shunga xushal yashasak, xushal yashaylik. Lekin vatandagi ishlarni qat'iy esimizdan chiqarib qo'ymaylik. Bizniki ahvolimizda yaxshilanib bo'lmaydi. Bular Xitoy ko'z bo'yamchilikni kuchaytirdi, lekin Uyg'urlarga sevayotgan zulmning azotini yo'q. Yaqinda 5-1-kunni boshlab yeni cho'ng tutish boshlandi. Burun tutilmagan Uyg'urlarni tutyapti hozir. Bularchida menimcha saqchi o'rinlarida, qonun o'rinlarida chayqallarni qilib ko'p. Undan boshqa tutuqsizdan bitirib ish topolmaganlarni tutish boshlabdi. Alim mektebini bitirib ish topolmaganlarni tutish boshlabdi. Anikin lagerlarda bir necha yetib chiqqan, lekin majburiy ishlaydigan zavodlarga berishni rad qilgan kishilarni yine qayta tutib insulabdi, hozir sulov o'tiribdi. Butun Sharq Turkiston miqyosida bo'lyapti bu ish. Shunga qandaqdi hozir xalqlarning besimi yoki u ishlar bilan bizning ahvollarimiz yaxshilanib chiqarmayotgan ahvol yo'q. Xitoyning bu jihadagi plani intayin
qattiq, intayin vəhşi. Ular bu plan to'g'ri o'zgartish yasig'ini yo'q, o'zgartish yasamaydi. Eng oxirida xalqaro ma'lum bir qattiq qo'lliq tadbirlari bilan Sharq Turkistonga berib, bizning ahvolimizni tashvimagichilik Xitoy hozirgi yo'ldan yonmaydi. Buni jakalab etgan. Xi Jinping jakalab etdi necha yilning oldida. Bizniki Xinjiangga qatnashimiz butunlay to'g'ri, biz uni uzun muddat davomlashtiramiz deb. Shunga nega sizlardan kutadigan umidim irodanglarni bo'shatib qolmanglar. Xuddi hozirgi tunugunki Qashqayga masjidning oldidagi samo usullarini ko'rib, bizning vatanning ahvollari yaxshilanib qolayotgan o'xshaydi deb o'ylab qolmanglar. Ayada usayniganlar necha yuz kentdan yig'ib kelgan odamlar. Undaq odamlar chiqqanmaydi hozir. Shunga bu har qanday vaqt esimizdan chiqmasin. Men tunugun ro'zayda bo'ldi. Shunga imkon bor salbiy gap qilmay deb tirishqandim oxirida nima ahvollarni deb qo'yim keldi. Nimishqa desanglar, men davomli kallamda mana shu ahvollarni saqlab yashayman o'zim. Ashta bu boshqa irodamiz bo'shab qolmasin. Qilayotgan ishimizni to'xtatib qo'ymaylik, ojizlashtirib qolmaylik. Qo'limizdagilar ishlarning hammasini qilaylik. Bo'libmi o'tirga oshkor chiqmay turib qiladigan nurg'a ishlar bor. Men yaqinda deb kelyapman. Shu masalan Vijinsingniki maqatim qilgan ishi. Vijinsinga qarshi ish qilib bo'ladi, masalan, munosib o'rlarga arz qilib, yo bundan degan gaplar haqida. U Amerikadan mukofot narsaga erishgan. Ashnalarni qoldirib o'tish haqida talab qilib ishini qilib bo'ladi. Buni tashkilotlar qismi bo'ladi, shaxslar qismi bo'ladi. Bu mushtaq ishlarga kelgan chog'da hammamiz hushyor bo'lib, qo'limizga kelgan ishni qilib turaylik. Bo'ladi, men bugun mushunday qilayotgan ko'rishchilik omon bo'linglar. Ro'zaytini imkon bor xushal-xuram o'tkazinglar. Alloh e'tinlarni salomatlik, salomat o'tkazishga nisib qilg'ay. Hammanglar omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.